Hani ilohi amin. Qizim borgan joyingga tub qo'yib palak yozgin. U yoqda gapni bu yoqqa, bu yoqda gapni u yoqqa tashimagin. Amin. Boringlar. Ha, kelin yuyasizmi? Nima balo onangiz chala tuqqanmi? Ishlaringiz hammasi chala. Oyijon, onam sizchalik aqlli emas. Siz planetka berish bo'yicha eng donolarning donosisiz. Kelin. Boring choy damlab keling, mana sovib qolibdi. Turing. Xo'p. Otam, senga oldim. Rahmat bolam. Otiling deyapman, qorin mushak qilyapti. Tavba qil. Onam, men kelin yeyishga nimangiz bor? Voy, o'li qizim. Yarim dum bo'lib qolibsan-ku. Non bermayaptimi, jodugar? U yoqda gapni bu yoqqa, bu yoqda gapni u yoqqa tashimagin. Yo'q. To'g'risini ayt qizim, jodugar kun bermayaptimi deyman a? Yo'q, jannatim xudomning oldiga borsang salom ayt, videolardan tashab tur. Bir tur qutarovatini ko'raylik dedilar. Yo'q. Ha? Hozir telefon qilaman unda. Xolajon Yunusobodda joylashgan Hampton Residence turar joyiga xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling, rahmat. Hozir shu paytda nima qilarkan? Assalomu alaykum, xudolarning a'losi. Rosa vaqtida qildingizda ko'zim uchib turuvdi, xudojon. Qaytasiz? Yangi qurilgan uyimni oldida turibman. Shu desangiz sentyabrda bitar ekan. Hammasi boshdan oyoq remonti bilan 40 mingina ekan. Yo'q. O'zlarini lishna yer osti parkovkasi ham bor ekan. Ko'rdingizmi? Chiroyli uylar. Xudojon, xohlasangiz mana kottejlari bor. 2 ga 6 hovlilari bilan, 99 ming. Siz ola olmaysiz. Endi uyga kim chiqadi? O'zimga oldim. O'zinglar chiqasizlarmi? Ha, mayli. Bo'pti, meni vaqtimni olmang, xudo. Bo'pti. Unaqa qidalar bormi? Vaqti kitoblarda qolib ketgan deb o'ylardim. To'g'ri, kitoblarga kiritib qo'ygan, meni katta qilib qo'ygan deb baqiradi, ish buyuradi. Yalmog'iz u. Shunaqa jonimga tegdi. Ha qizim, baribir gap tashib qo'yding-a. Gapirmasam qiyin ekanda. Lekin gapiribman saqalli.